Alaykum, usta akalar, shopir akalar. Mana Scania mashinamizni o'chirganmiz. Pachunlari yo'q, qolmagan. Sinib ketgan qo'llari. Bunga sabab sani teskari qo'yib qo'ygan. Sardorlari ham qolmagan. Qizish tufayli. Ham shunaqa. Buni ham singan pachunlari. Sanilar teskari qo'yib qo'ygan bularda ham. Bularniki ham shunaqa. Qizib qolgan, qizigan. Shopir akalar ko'rishlari mumkin ishlarida. Bu ham sani teskari qoqilib qo'ygan. Mana. Bu ham qizigan pachunimiz. Qizish natijasida saldurlar yenib ketgan. Ko'rishlari mumkin. Scania mashinamiz mana Rossiyadan kelganlar bizga ходовойga. Bundan shu holat. Bu ham qizigan. Shu holatlar mana. Mana pachuna chachilib ketgan, buniki ham. Qizitib qo'ygan shopir akamiz. Ko'rib kuzatib boringlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Bundan qiziqarli videolar qo'yib boramiz, xudo xohlasa.